Yana aylantiramiz, avtoga qo'yamiz. Avtoda 20 ta aylantiramiz. Turboda ushlab qolsa baxtimiz, ushlamasa sotib olamiz. Oppa. Ну, x kamda lekin. Ну, 180 ham mayli. Hop, qo'yamiz. Hop, qo'yamiz. Voy, 25x. Voy, voy, voy. Kattaroq summa дальше. Oh, yeah. 2 million 200. Yaxshi aytaman, liniya yaxshi jonlandi. Liniya zo'r o'ynayapti liniya. Go'zal. Go'zal 25x tashladi. Summa ham ja kichkina summa o'ynamadi. Yaxshi summa o'ynadi. Go'zal. Go'zal. Shu qilganiga 50 ga qo'yib aylantirib, yana ozgina sotib olishdan oldin 50 ga qo'yib aylantiramiz endi. Chunki liniya normal o'ynadi. 2 milliondan balo o'ynadi. Dagon bilan. O'sha Dagon o'ynashimni ikkita sababini aytganman. Yo liniyani o'zi yaxshi o'ynasa yokida sotib olganim yaxshi o'ynasa, Dagon bilan ketaveramiz bu yog'iga. O'ynamay qolsa, o'yinni almashtirib yuboramiz. Boshqa variant yo'q. Kutib o'tiraveramiz, qachon настроение miz o'zgarar ekan deb. San bo'lmasang boshqasi kuboklarni uladi. Oppa, X bormi? X bormi? X bormi? Давай X tasha. Давай X tasha. X tashavor. X tashavor. Cho'zyapti, ana shu X tashlaydi, kutib o'tiraverasan, ana shuni cho'zgan payt bor. Lekin bu tashlamaydi. Lekin boshida bir xil payt birdaniga X tashlaydi, keyin bu summani kutib o'tirasan. Qachon normal summaga chiqarmikin, chiqmaydimi, chiqadimi, chiqmaydimi deb. Normal summaga chiqqan payt esa X ko'rsin. Tashlaydimi, tashlamaydimi, tashlaydimi, tashlamaydimi. Intriga qiladida, u baribir bor u. Intriga qiladida. Так. Xo'p. Ikkinchi tezlikka qo'yamiz, aylantiramiz, aylantiramiz, aylantiramiz. Yana aylantiramiz, yana aylantiramiz. И так aylantiraveramiz, aylantiraveramiz. Что-то ikkinchi tezlikda endi o'ynadi. Endi aytmoqchiman, ikkinchi tezlik вообще o'ynamayapti deb. Choy ichib olaylik. Bo'ldi. Uchinchi tezlikka qo'yamiz, turboda ham aylantiramiz. Ручной, endi turboga, avtoga qo'ymasdan ручной aylantiramiz, keyin bitta sotib olamiz. Просто liniya o'ynagandan keyin nimaga sразу sotib olmadim? Чтобы уже o'ynadi, там bu yoqda shans sal kamayib qolishi mumkin, endi опасный-da, sal risk ko'tarilib qoladi, shuning uchun oldim, dagomni aylantirib aylantirib, зато endi 4 millionga emas, 5 millionga sotib olaman. 5 millionga sotib olamiz hozir. Hop, hop, yana X yana tashlamadi. Mayli. Aylantiramiz, aylantiramiz, aylantiramiz. 5 marta 1, 2, 3, 4 и 5. И sotib olamiz. 5 millionga ketdi, 5 millionga sotib olamiz. Bo'ldi-da jigar. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti jigar? Bo'ldi-da. Xo'p, 15 talik spinimiz ko'ramiz o'ynashini endi. X lar bilan katta summaga o'ynaversa go'zal bo'ladi. Lekin что-то X tashlamayapti, bu liniyani ham o'ynamayapti. Qo'rqityapti. 3x bilan boshladi. Xo'p. Yo'q, 2x dan tashladi. X bilan ketma-ket tashlayapti, lekin summa o'ynamayapti. Va xo'p, endi o'ynadi. Xo'p. Дальше. Aha. Mayli, yomon emas. Yomon emas. Xo'p. Davomiy bo'l endi, to'xtab qolma. X lar bilan normal summa o'ynasa, voy, yo. Yo. Ey, o'yna. O, 3 dona spin qoldi. Ey, qizma unaqa endi normal summaga olganimda. Kattaroq summa yoki X tasha, X tasha, chaqmoq tasha. Бля, 2x tashladi ham bor. 2x tashladi, x tashlatsa bor. Kattaroq x tashlamaysan, boya 25x tashlay olmaysanmi? X tashlaman shu joyga. Nimaga? 1 million. Kattaroq x tashlagandan bor u. Yarmi ham emas u. Yarmi ham emas u. Chichib yubordi bunisini lekin. Bunisini chichib yubordi. U mayli, xo'p. Yana aylantiramiz, aylantiramiz, yana bitta sotib olamiz. Summa o'sha turaveradi. Oxirgi sotib olish bo'ladi lekin bor bunisi. Qayta agar lekin yaxshi o'ynaversa, Dagon bilan yana bitta bo'ladi. Ikkinchi уровень, keyingi уровень o'tamiz Dagon bilan. Men Dagonni ham sal cheki borda, bu keyin bitta berib turoq qilib olish mumkin. Shuning uchun op фиолетовый lar, op yashil ham, yashil, yashil, yashil. Xo'p, yo'q, qizillar. Xo'p, X tasha. Kubok, kubok bermadi. X ham tashlamadi. Eksam tashlamadi, кубок ham bermadi. Дальше. Ye, ye, ye. O, скаттер ushladi lekin. Oh! Yaxshi. Скаттер ushladi lekin. Скаттер ushladi, давай. Qani, bir o'zini o'yinini ko'raylikchi. 2x bilan boshladi. Xo'p. Hop. Yaxshi. Yo, X larni yaxshi tashlayapti. Endi bu yoq liniyani ham o'yna. X ham to'xtatib qo'ydi. Ye. Shu maqtov, что-то maqtasam yomon ta'sir qilyapti shekilli bunga. Erkalanib ketadi shekilli. Maqtamay o'ynayman shekilli bunaqada. Давай, давай, давай. Xo'p, kattaroq summa. Давай, дальше. Oppa, X tasha yana. Yaxshi, kaskalardan. Oppa, yaxshi, X tasha bor endi. X ham tashadi, yaxshi. Yo, bo'lar ekan. Mana shunaqa o'ynasa bo'lar ekan. U 5 million 900 bo'lar ekan u. Bo'lar ekan, mana shunaqa o'ynasa, ey. Mana shu chol yaxshi ekan, mana shu variant yaxshi ekan cholni. Ona mana Gatesdan ko'ra mana shu narsa yaxshi ekan. Давай дальше. 20x 1 million. Yomon emas. Boshladi. Что-то bunisi занос bo'lishi mumkin. 7 ta spinimiz bor. Давай, davomiy, davomiy. To'xta qol, X lar bilan. Op, op, yaxshi. Bu yoqdan yana bormi? Ha, mayli. Mayli. 650 ming. Xo'p. Qolgan spinlarni ham. Kattaroq summaga bitta o'ynab bergan endi. Kattaroq summaga bitta ulab tashlagan, ulab tashlagan. Скаттер ham tashlab yuborsa yaxshi bo'lib ketadi lekin, borib. Mayli, скаттер. Avvaliga скаттер tashlab yuborsa bormi, вообще bo'ladi, borib, вообще bo'ladi. Oppa, shahmoq uladi. Yaxshi, 3 million уже bor. Yaxshi, yana. Ha, qizilga bitta yetmadi. Qizilga bitta yetmadi. Omon, lekin sensational bu yog'i, sensational. Xo'p, yaxshi. Скаттер tashlab yuborasanmi? Скаттер tashlamadim. Mayli, 1 million 4. Yaxshi o'ynadi bunisi. Zo'r. Bo'larkan, mana o'zi ushlab скаттер ni o'zi чётко qilib o'ynab berdi. 13 million 300. Zo'r, o'zi ushlab o'zi o'ynadi. Yaxshi. Summani ko'taramiz. Mana bunisi o'sha ushlasa ushladi, sotib olamiz. Oxirgi marta sotib olish bo'ladi bunisi lekin. Oxirgisi. Bundan keyin chiqamiz. O'ynasa ham, o'ynamasa ham chiqamiz agar sotib olgandan keyin. Kontora Gold bor, jigar. Omad, rahmat jigar. От души. Omon lekin zo'r o'ynadi. Bo'lar ekan, mana shuni o'ynab tursa. To'g'rimi? Har doim shunaqa chiroyli o'ynab tursa, onasini yemsan, o'zi ushlab такое. Кубок tashlamaysan bu yog'iga. Ulavorardi. Так. Дальше davomiy bo'lib to'xtab qolmasdan, ishqilib olganimni sotib oqizib yubormasa bo'ldi. Bitta o'ynadim, qaytib o'ynamayman deb, davomiy o'ynayversin-da. Bu safar cholni настроения si yaxshi. Именно bu versiyasini настроения si yaxshi. Bu yog'iga ham дальше занос bo'lib, дальше summani 100 gacha olib chiqib olsak, go'zal bo'ladi. Bor, 100 gacha olib chiqib olsak, вообще maza bo'ladi. O, layklar 58 dan 50 dan oshibdi. Xo'p, уже чёт ali bor. Birinchi уровень чёт ali bor. Ikkinchi уровень чёт ali уже, jigarlar, bilasizlar, 100 ta layk. 100 ta layk bo'lgandan keyin yana ham ko'proq чёт al. Kattaroq занос qilsak, yana чёт al bo'ladi, jigarlar. Uchinchi уровень niki bu занос. Ammo lekin 100 milliondan oshib ketsa, занос чёт allar ham nima, вообще u yoq bo'ladi, jigarlar. Zo'r bo'ladi, go'zal bo'ladi. X tashlamaysan o'sha yerga. Mayli, hop. Ja X talab qilmaymiz. Turboga qo'yamiz, aylantiramiz, aylantiramiz. Yana aylantiramiz. Hop, X ham tashladi, lekin summa kamroq 500, yomon emas, а так. Nolimaymiz. Уже jonlandi lekin. O'yin jonlandi. Muhimi, o'yin jonlandi. Liniya ham, скаттер lari ham jonlandi. Vaziyatdan foydalanib olish kerak. Ha, jonlangan payti. Так, bundoq qilamizda, так 26 million bo'lsa, 26 ni ровно sigacha aylantiraman, keyin sotib olaman. O'shanda yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Endi просто округлять qilish yaxshi ko'raman summalarni. Ровный summalarni yaxshi ko'raman, jigarlar. Shuning uchun 26 milliongacha yana. Hop. Так, 1 и oxiriga aylantiramiz. И sotib olamiz. 6 millionga sotib olamiz. 6 millionga ketdi. Ketdi, jigarlar, ko'ramiz endi bu o'ynashini. Yana bir marta choqqonlab Xlarni tashlab katta summalarga o'ynayversa go'zal bo'lib ketadi. Hop, 6x dan boshladi. Yaxshi. Yaxshi. Kaska. Так, kaskani ulaydimi? Uladi kaskani. Yaxshi. Кольцо larni ham. Voy, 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 yaxshi X tashlab yuborgan. X ni ko'tarib yuborib, bitta chaqmoq tashlab. Chaqmoq tashlab yuborgan. Chaqmoq tashlamadi, X ham ko'tarib. Mayli, lekin 1 minut 700. Xo'p, 1 minut 700dan boshladi. Yaxshi. Yaxshi. Boshlanishi yaxshi. Davomiy bo'lsa bo'ldi bu yog'iga. Xo'p, 8 x ga chiqdik. Chaqmoqlar bor, yashil bor, qizil bu yoqdan. Qizillarni ham oladi. Yana chaqmoq kerak bizga yoki mayli, tashlamadi. 840 ming. Xo'p. Davomiy bo'ldi. To'xtab qolmadi. Yashillar bor bu yoqdan. Kubik. Так, kubiklar. Tasha tepadan kubik. Kubik tashlamadi. Xo'p, bu yoqdan. Ay, ay, X ko'tarmayapti-da, X ko'tarmayapti. Sal X kamlik qilyapti bor-u, 8x. Sal kamlik. Hop, так, 10x ga chiqdik. Xo'p. Дальше. Дальше, давай. Bu yoqdan qizillar bormi? Yo'q, qizil yetmadi. Yetmadi qizil. Xo'p. Uchta spin qoldi. Давай oxirigacha. Hop, дальше кольцо. Ну, X lekin нормальный, 7x qo'shib berdi. 510 ming, 3600 ga chiqdik, lekin bu, блядь, salgam yarimda. O'yna. Oxirgi spinni чётко qilib o'ynab ber. Ha, блядь, chichib yubordi. Chichib yubordi. Oxirini chichib yubordi lekin. Oxirini chichib yubordi. Mayli. Mayli. Bundoq qilamiz. Boshqa o'yinga o'tamiz. Aytdim, gap gap. Bu o'yinda oxirgi aylanib, oxirgi sotib olishimdan boshqa o'yinga o'tib, boshqa o'yinni ham ko'ramiz. Boshqa o'yinga o'tamiz.